Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sardor Bekov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Injektorlik variantidan so'rayman, obunachilar uchun. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 47 million. 47 million so'm kami bor. Assalomu alaykum aka. Sachvatchi. Ayo. Ammo sen bitta mashina agar bilaman degan odamga olib minaveradi. Biz doim o'taveramiz. Bu mashina kimdan aka? Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyapganlar 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, chekishi yashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sardor Bekov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qarshi mashina bozoridamiz. 22 yanvar 2023 yil haftaning yakshanba kuni. Bu Jiguli taraf ham o'zgaribdi, bu tarafga o'tib keldi. Jiguli narxlaridan bir ko'rsataylikchi. Hammasidan bu taraf ham Lada, Samara 07, 06, Nexia 1. So'rab ketaveramiz, xullas bizga farqi yo'q. Mashina narxlari ikki kanalimiz. Xullas qo'ldan kelgancha ajoyib videorolik bo'ladi. Bizni qo'llab turinglar, ozgina mehnatimizni e'tiborsiz qoldirmanglar. Kanalda mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsangiz, hali ham obuna bo'lish tugmasini bosmagan bo'lsangiz, ekranda o'ng tomondagi qizil rangdagi podpisatsiya obuna bo'lish turibdi. Ana shuni bosib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, biz chiqarib yuborayotgan yangi videoroliklarni birinchilardan bo'lib kuzatish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Biz boshlaymiz Qarshi mashina bozoridan. Bir narx-navolarni bilib, qo'ldan kelgancha so'rab o'taveramiz. Endi kimdir ruxsat berganlarini qo'ldan kelsa narxlarini bilib, kichigiga videoyni boshladi. 2008-07 injektor. Gazi bormi? Gaz bor. Propan, gazi bor. Qirdik akajon mashina. Shahar. Qarshini mashinasi. Kraska? Kraska yadmi? Tekshirsin, ko'rsin, kamchiligi yo'q, xudo xolasa, olib faqat bo'lish kerak. Marhamat, 07 ning ishqi bo'g'izlari injektorlik variantidan so'rayman, obunachilar uchun. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 47 million. 47 million so'm kami bor. Assalomu alaykum akajon. Sachvatchi. Sasteyana salon qismi juda ham yaxshi. Gazi propan. Tabiat zo'r. Marhamat, ko'ringlar, 07. Qancha ko'rdi, ko'rgani bo'ldim, bermagan zaka. 38 million bermadi. 38 millionni ko'ribdi. Qancha 40 atrof bitadimi? Naqdiga. 42 ga bitadi. 42 ga bitadi. Taqalgani 42. Telefon qilishaversin. Variantajdan yo'llari. Naqta. Dokumentlar joyida. Nomer berib qo'ying iloji bo'lsa aka. 97 97 519 519 90 20. 90 20. Charchamang aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Marhamat 07 so'raganlar uchun kelishtirib beriladi nomerini olib qo'ydik. Nechi ekan aka jon yili? 1984 06 Benzinmi bu? Benzin. Nechi motor bu aka? 3 motor. 3 motor. Kamchiligi motor, korobka, xarajat bormi? Yo'q, xarajat yo'q. Bosish kerak ol faqat, ha? Tamam. Bosish kerak. Xo'p, ko'ringlar-chi, marhamat. Qayerdagi aka mashina? Qarshi. Qarshi mashinasi. Qancha narx ko'ribdi? Bermaganlar bo'ldimi? Sotmaganingiz. 13 oxirida endi. 13 taqalgan joyi, ha? 13 million bo'lsa telefon qilish bo'lsin. Nomer bering iloji bo'lsa agar. Telefon raqam. 97 lik 383 0787. Charchamang, rahmat akajon, bozoringiz yaxshi. 13 million taqalgan joyi. Telefon qilasizlar, ko'rib o'rasizlar. Nexia 1 kimdan ekan? Kimdan ekan so'ring. Egasi kim ekan Nexia 1 da? Zam aka. Qanchaga Nexia 1 aka? 45 million. 45 yili 99 45 million. Oldilar, ko'rdingizmi? 45 million. Mana mashin bozorda ko'rsatib turibmiz bizga.
Oradan top kırattı. Ne yapar mı? Hemen başında haber var diye mi? Yo, ne yapar? Cüneyt valla şu kötü yani gözü. Bu ne klasik anda ya? Klasik. Pazar bile bir yerde kapatın çeke. Hep berkıl hamma almaş var kuliyatın uzakka. Yok mu? Bu ya bir adam reklam böyle verin diye. Hazırca yok arkadaşlar. Yok yok. Bunu bir yerden buldum kaç kadar ya? Satma gel. 38 ga sinib toshim ya berma gap. 38 sotmas. Hozir qayerdagi mashina? Qarshida. Qarshida mashinasi. Xullas ko'rsin, ma'qul kelsa savdolashib olaveramiz. Nomer bering iloji bo'lsa, telefonimizga. 91 224 80 91 224 80 04. Qarshimi akajon, huzur bersin. Xo'p. Somus gidravlika 5 konteyner metallari bor. Marhamat. Tayyor mashincha. Nexia 1. Biz devam ediyoruz. Jiguli kamaganda Jiguli bugün. Qayoqqa ketib qoldi Jiguli. Bitta ekan. Matiz pul ketdi bozorda. Men o'ylayman. Qanaqa boshlaydi? Akajon yil necha ekan? Assalomu alaykum. 2007. To'g'ri markasimi mashinani? 2110. 2110. Gazi bormi? Metani bor. Metani bor. Dokumentlar, texpasportlarga. Qaq bo'ldi hammasi ya. Qirdik mashina? Qarshiniki. Qancha narx ko'rayapti? 50 so'rab tursiz, bermaganingiz? 40 ga bermadim. 40 ga sotmay turibsiz. Mana dajdan ya? Yo'q. Naqta. Iloji bo'lsa telefon raqamingizni berib qo'ying, qiziqqanlar ko'rsin. 97 211 0888 0888 285 000 km yurgan. Charchamay akajon? Abbos akamizga telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Metallari bor, tayyor. Ama sen bitti boşuna gel, bana ben diken adam gel, olup beni uğradı. Biz de olup uğramız. Bu boşuna gel, bana gel. Hiç iyi gel, gel bunu iyiydi. 84. Prapan, gazı bu. Hiç mi atar, gel bu? 15 milyon diyor. 15 milyon, kemi bu. Kırdık mı boşuna? Lehkana battı boşunası. Berilmagan narx bo'ldimi bu narxga? Nomeringizni berib qo'ying iloji bo'lsa. Telefon raqamingizni berib qo'ying iloji bo'lsa. 90lik. 90lik. 443. 443. 4117. Xarajat yo'q-a, xudo xolasa umuman. Kamchilik xarajat yo'q-a? Marhamat. Qiziqqanlar ko'rib olaverasizlar. Biz davom etib ko'rsatib o'tiramiz. 06 ni ko'rib o'taylikchi. Nechchi ekan akalar yili buni? 83. Xo'p, propan gazi bor. Nechchi motor akajon bu? 13. 3 motor. Mashina qayerda kelgan akalar? Yo'q, reklama qo'yatmayman, sotilmaydi. Narxini bilib qo'yaylik, ha? Kishilgan buni. Telefon raqamini bermaysiz, narxini bilib qo'yaylik, ha, bozordan endi. 18 yo'mi? 18 million kami bor. Bitmagan joy bo'ldim, qanchagadir chiqib. Bozorni bilasiz akajon, charchamang. Marhamat, 18 million so'ralmoqda. Kami bor, 06. Sostoyanasi ajoyib. Akalar yil nechchi ekan, salomlik. 89. 89. Narxi? Ha? Narxi? 35 million. Qayerda kelgan mashina aka? Qarshi mashinasi? Bermagansiz bo'ldimi bu narx sotmaganingiz? Sotmagan joyingiz bo'ldimi bu narxga? Yo'q, yo'q. Xarajat, kamchilik, gapiringchi, motor, korobka qanday? Motor 6 motor. Xarajat yo'q, xudo xolasa. Perda qo'yish kerak. Perda hozir faqat ikkita bo'la olamanmi? 4 kishi. Nomer berib qo'ying akajon, iloji bo'lsa. 97lik. 133 0885. Charchamang akajon, huzuringiz bersin. Bu mashina kimdan ekanlar? Akajon, yil nechchi ekan, assalomu alaykum. Bu kishimi, nechchi ekan aka? 36 aka yili. 1976 yoqilg'i. Yoqilg'i propan. Propan gazi bor. Nechchi motor aka bu? Motor 213 Neva Chevrolet motor. 213 Neva Chevrolet motor, korobka 5 talik. 5 talik.
Starter akkumulyatör yangi qo'yilgan. Xarajati yo'q, xudo xolasa. Xarajati yo'q. Qayerdagi mashin? Kosondagi. Kosonni mashina. Dehqonchilik o'zlaridan xudo xolasa kelishtirib sotiladi. Ha, kelishtirib sotamiz. Qancha narx? 20 million. Narxi 18 deymiz, so'raydi, kelishtirib beramiz. Kami bor 18 milliondan. 18 million. Variant dajdani battery yo'llari. Battery variant yo'q aka. Naqd. Naqd. Dokument joyida. Dokument joyiga, dokument yomonmi? Nomer bering iloji bo'lsa. 99-917 4918 Rahman akajon, sarsemay bozoringiz bo'lsin. Qaysi kanalda? Sardorbek uz deb qidirasiz akajon. Sardorbek uz. Sardorbek uz deb qidirasiz. Sardorbek. Charcha. Video qo'yinglar, o'zingizdan ko'raymiz. Bir nima deb qo'ying, Jigulining ishqibozlari, obunachilarga, musofir degan akalarimizga. Musofir degan akalarimizga nima deydi? Sog'salomat o'z vatanini yetib olishni xohlaymiz. Ham ham yaxshi niyatda mana shu bozorda video ko'ryapti. Xaridorlar bo'lsa qiziqqanlar kelishtirib beramiz xudogiz. Charchamang akajon. Sog' bo'ling, charchamang. Biz davom etaveramiz. Chi akajon yili Matizni? 2010 metallari bor. Marhamat, Matiz 3 qo'rshinligidan so'raganlar uchun metan bor. Xo'p, gidravlika beskan senior. Metan bor. Nechta yurgan aka? 127000 o'tdi. 127000. Qayerdagi mashinaga? Sher qarshilikda yur. Shuni mashina yaxlab qo'ygan. Yaxlagan, yaxlagan. Tablolarni oling, tiniq turib qayta olmang. Chexol, Rizin nimasi bo'ldi? Amalan. Kamchilik yo'q xullasa. Yangi mashina qanday qilsin? Qancha so'raymiz aka? 58. Kami bor. Bir onni o'tib beraman. Ko'rgan qanday bo'ldi bermagan? 54. 54 million yo'q. Toza mashina kraska chiqsa bepul olib ketishadi. Tekshirib ko'rishaversan xullas. Metali bo'lsa, motorlar zo'r. Metal yangi qo'yildi. Nomer berib qo'ying aka. 99. 99 dik? 948. 948. 2508. 2508. Bozorda ko'rsan aka, charchamang. Marhamat, qiziqqanlar Matiz ishqi bozori, men ola ko'rasizlar. Sportchilik Matizdan ko'p so'rashadi. Ko'ringlar, nomerini olib qo'yay ekamiz, marhamat. Xo'p, boshda bozordan Jigulilar hamagan bugun. Hammasini narxlarini ko'rsatib bir qator o'tdik. Endi hamma ham ruxsat bermaydi. Har xil muomala qilar xullas. Hech kimdan xafa bo'lmaymiz biz. Shunchaki xizmatdamiz. Xo'p, qisqaroq bo'lsa ham bir Jigulidan bir qism bo'ldi. Bizni qo'llab turgan hammaga rahmat. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'shni o'tmaydi. Omad hamaga.